Adabiyot Gulşanı. Assalomu alaykum, adabiyotga oshno aziz tinglovchilar. Sizga bo'lgan samimiyat ila eshitirishimizni boshlaymiz. Studiyada Nozima Nosirova. Biz har galgi eshitirishlarimiz davomida adabiy janr va tushunchalar, muhim unsurlar, shuningdek, davrlar nuqtai nazaridan janrlar taraqqiyoti, mavzular xilma-xilligi haqida imkon qadar ma'lumot berib, ularning o'ziga xos xususiyatiga doir adabiyotshunos olim va tadqiqotchilarning mulohazalarini e'tiboringizga havola etib kelmoqdamiz. Bugun esa zamonaviy adabiyotda qissachilik, mavzular ko'lamdorligi, uslublar xilma-xilligi haqida so'z yuritamiz. Suhbatdoshimiz Farg'ona davlat universiteti o'qituvchisi, filologiya fanlari bo'yicha falsafa doktori Tabassum Mo'minova o'z fikrlarini milliy adabiyotimizda 20-asr o'rtalaridan boshlab rivojlanish pallasiga kirgan qissa janri, uning o'ziga xos xususiyatlari, taraqqiyot bosqichlari xususidagi mulohazalardan boshladi. Zamonaviy o'zbek adabiyotshunosligida badiiy asar tili va uslubdagi o'ziga xos ko'rinishlarini ma'lum janr ko'lamida, jumladan qissa janri asosida o'rganish muhim ahamiyatga ega. Dunyo adabiyotshunosligida 20-asr o'rtalaridan boshlab romandan keyingi yetakchilik qilgan qissa janrida ham voqelik, inson ruhiyatini chuqur tahlil qilish, hayot mohiyatini anglatishga ko'p ahamiyat berildi. Asarlarning tuzilishi, obrazlari, konflikt, psixologik tahlil, badiiy tasvir vositalari janrning yangilanish tamoyillarini belgilab beradi. Bu tabiiyki, hozirgi adabiy jarayon, badiiy asarga to'g'ri yondashuv, nasrning qissa janri va uning badiiyati to'g'risida tushunchaga ega bo'lish o'ziga xos nazariy bilim va ko'nikma zaruratini yuzaga keltiradi. O'zbek adabiyotshunosligida globallashuv davrida jamiyat tafakkuridagi o'zgarishlarning bevosita aksi sifatida barcha janrlar singari qissa janridagi yangilanish tamoyillari, badiiy nutq va uslub poetikasi masalalari ijodkorlarning uslubiy o'ziga xosliklarini o'rganish muhimligini ko'rsatadi. 20-asrning so'nggi choragidan boshlab o'zbek milliy adabiyoti ham yangi taraqqiyot bosqichiga ko'tarildi. Albatta, istiqlol tufayli jamiyatimizning milliy tafakkuri rivojlanishi bilan bevosita bog'liq hodisadir. Jamiyatning ijtimoiy ma'naviy taraqqiyoti adabiyotning rivojiga bog'liq. 20-asr milliy tariximizga nazar solinsa, unda adabiyotshunoslarning tutgan o'rni ham, munosabati ham muttasil ortib bordi. 20-asrning 80-90 yillarida shakllangan qissalardagi o'zgarishlar shaxs takomili jarayonini teran yoritishga, ma'naviy, madaniy hayotga xos manzaralarni tasvirlashga, mavzu va g'oyaviy ko'lamni kengaytirishga turtki berdi. Undagi bosh qahramon fe'l-atvori, hayotiy maqsadi hamda mavjud muhitning o'zaro munosabati asosiy negiz sifatida aks ettirildi. 20-asr oxirlarida ijtimoiy-siyosiy jarayonda yuz bergan o'zgarishlar ijodkor dunyoqarashiga bevosita ta'sir ko'rsatgan. Bu ta'sir o'zbek adabiyotining qissa janrida ham o'z ifodasini topgan. Jumladan, o'tgan asrning 80-90 yillari o'zbek qissanavisligi tarixida yangilanish davri bo'ldi. Rivojlanishdagi o'zgarish va tajribalar o'ziga xos uslublarning namoyon bo'lishi, qissanavislikning yangi taraqqiyot bosqichiga ko'tarilishi, qissanavislikda olamni idrok etish va badiiy qayta gavdalantirish hozirgi o'zbek adabiyotida qissa janrining yangilanish tamoyillarini belgilab beradi. O'zbek adabiyotshunosligida Murod Muhammad Do'st, Tog'ay Murod, Erkin Azamov, Xurshid Do'stmuhammad, Nazar Eshonqul kabi iste'dodli qalamkashlar qissa janrida samarali ijod qilgan ijodkorlar sifatida tan olinadi. Ularning asarlari o'zbek nasrini ham sifat, ham son jihatdan boyitish imkonini bermoqda. Ijodkorlar o'z qissalarida davrning dolzarb muammolarini ko'tarib chiqdilar. Uslubiy yo'nalishlari, ijodlari, g'oyaviy o'ziga xosliklari bilan bir-birlaridan farqlanib turadigan asarlari
qissa janri ijtimoiy badiiy faolligini ko'rsatadi. Hozirgi o'zbek qissanavisligida jahon adabiyotining qissachilikdagi noan'anaviy ijodiy tajribalaridan mohirona foydalanib kelinmoqda. Qissalarda alohida shaxs, inson taqdiri yetakchi ekanligini e'tirof etish lozim. Yangi va zamonaviy adabiyotda ham bu jihat ayniqsa ustuvorlik kasb etadi. Inson obrazi ijodkor adiblarning o'z tanlagan yo'nalish va uslubiga hamohang tarzda namoyon bo'lishi, mohiyatan ochib berilishiga ko'ra biri ikkinchisiga o'xshamagan, biri-biridan ajoyib asarlar ijod etildi. Bu haqda muloqotdoshimiz, adabiyotshunos olima Tabassum Mo'minova o'z mulohazalarini shunday davom ettirdi. Uslubiga ko'ra, an'anaviy realistik qissalar va noan'anaviy modern qissalar vujudga keldi. Natijada qissa janri tabiatida janrlar sinkretizmi yuz berdi. Masalan, kino qissa, hikoya qissa, novella qissa, qissa etyud, maktub qissa, esse qissalar paydo bo'ldi. O'zbek adabiyotidagi qissa janriga miqdori, sifati, salmog'i jihatidan e'tibor berilsa, 2010-yilning o'zida Sharq yulduzi va Yoshlik jurnallarida 20 ga yaqin qissa e'lon qilinishi bu janrga alohida e'tibor qaratilganining guvohi bo'lish mumkin. Mazkur rivojlanish jarayoni adabiyotshunoslik fanining ham bu janrda yuz berayotgan o'zgarishlar hamda yangilanishlar bo'yicha muhim tadqiqotlar olib borishni taqozo etmoqda. Bizga ma'lumki, adabiyotdagi barcha janrlarda inson obrazining gavdalantirilishi muhim masalalardan biri sanaladi. Hozirgi o'zbek qissalarida inson va uning murakkab ma'naviy ruhiy dunyosi, ongi va qalbidagi o'zgarishlar va uni ifodalash vositasi badiiy jihatdan katta ahamiyat kasb etadi. Masalan, Erkin Azamning Javob, Bayramdan boshqa kunlar, Xurshid Do'stmuhammadning Ko'za, Men sensiz, sen mensiz kabi qissalarida voqelikka, inson ruhiyatidagi turli xil murakkabliklarga alohida yondashilgani hamda uni tahlil va tadqiq etish diqqat markaziga qo'yilganiga guvoh bo'lamiz. So'nggi yillar qissachiligida yangilikka intilish jarayoni davom etayotganidan dalolat beradi. Ko'za, Men sensiz, sen mensizning avvalgi qissalardan farqi shundaki, birinchi o'rinda inson obrazi emas, balki qahramonning o'y-xayollari turadi va u orqali yozuvchi o'z maqsadini ifoda etadi. Inson ichki kechinmalari, qalbning tubida yashiringan turfa xil o'zgarishlar kabi masalalar yoritilgan. Adabiyotdagi har bir janr, jumladan qissachilik, zamon va makon ta'sirida shakllanib boradi. Shuningdek, har bir so'z san'atkori ham muayyan davr, muhit, tarixiy sharoit farzandidir. Uning shaxsiy xarakteriga doir chiziqlar shu tariqa paydo bo'ladi. Darhaqiqat, har bir san'atkor ijodining qimmati uning shaxsiy kechinmalari tasviri bilan emas, balki zamonasining ijtimoiy jihatdan muhim hodisalarini o'zining shaxsiy tarjimai holi faktiga aylantira olishi bilan belgilanadi. Aytish kerakki, qissada inson, ya'ni bosh qahramon hayotining bir bosqichi va yoki butun bir umr yo'li kitobxon e'tiboriga havola qilinishi mumkin. Bunda yondosh qahramonlar, epizodik obrazlar ham ilgari surilayotgan g'oyani yoritishda muayyan vazifani bajargan holda uzviy bog'liqlik, mantiqiylikni ta'minlashga xizmat qiladi. Ayni shu jihat yangi davr ruhiyatini ochib berish, zamonaviy mavzularga qo'l urish barobarida ijodkor adiblarning o'z uslubi va yo'nalishini yaratayotgan qissa-yu romanlarida to'la-to'kis aks ettirish imkonini ham beradi. Suhbatdoshimiz qissachilikdagi avvalgi va hozirgi an'analarni taqqoslagan holda yangi uslublar taraqqiyoti haqida ham fikr bildirdi. Bugungi kunga kelib, o'zbek adabiyotida qissa janri badiiylik, ma'no-mazmun hamda uslub jihatdan yanada takomillashdi. 20-asr boshlarigacha yaratilgan qissalarda asosan anbiyo, darvish sifat pahlavon, shohlar holati, mazkur davrning qahramonlari hayoti ifodalangan bo'lsa, keyinchalik real voqea hodisalar, oddiy kishilar hayoti, o'tmishdagi qora kunlardan farqli o'laroq kelajak umidlari aks ettirila boshlandi. Qaysi davr bo'lmasin, qaysi tur va janrda asar yaratilmasin, ayni davrning ijtimoiy-siyosiy holati ta'siri kuzatiladi.
21 asr boshlaridan qissa janrida hayotni aks ettirish, qahramon tanlash, badiiy tasvir va ifodaviylik yaqqol ko'zga tashlandi. Yangi asr boshlaridan boshlab yaratilgan qissalarda modernizmning o'zlashtirilishini ko'rishimiz mumkin. Modernizm mustaqil yo'nalish sifatida yozilgan asarlarda milliy ruh kuchaydi. Oddiy odamlar hayoti, qishloqliklarning orzu-armonlari tahlil qilinadi. Shuningdek, hajviylik yangicha ahamiyat kasb etdi. Bu davrda yaratilgan qissalarda insonlarning surati va siyratini boricha tasvirlash alohida xususiyat kasb etdi. Hozirgi kunda nasrning roman, hikoya janrlari singari qissada ham inson ongidagi o'zgarishlar, shaxs taqdiri, ulardagi ijobiy xarakterlar ifodasini tasvirlashga e'tibor qaratilmoqda. Ayni chog'da adabiyotda davr ruhiga mos ravishda tig'izlik, ixchamlik yuz berayotir. Epik asar deganda endi hajm emas, mazmunning teranligi tushunilmoqda. Ijod ahlida voqeaning sirt qa tasviriga emas, bevosita mohiyatiga, ifoda usullarining rang-barangligiga e'tibor kuchaymoqda. Yangi davrga mos va zamon ruhini aks ettira olish ijodkordan sinchkovlik va teran mushohadago'ylikni talab qiladi. Zamon kishisi, uning ruhiyati, qalbi va ongi, hayotiy qarash va prinsiplarini boricha va badiiy uyg'unlikda ifodalay bilish qissanavislikda ayniqsa muhimdir. Shu ma'noda yetuk adiblar, xalqimizning ardoqli ijodkorlari Xurshid Do'stmuhammad va Erkin Azam ijodining yorqin jihatlari xususida suhbatdoshimiz, adabiyotshunos olima Tabassum Mo'minova shunday deydi. Qissa turlari yuzasidan olib borilgan tadqiqotlarga tayanilgan holda istiqlol davri qissalari mavzu mundarijasi va qo'yilgan muammo nuqtai nazaridan biografik, lirik, sarguzasht detektiv, satirik, esse qissa, dramatik qissa, kino qissa, maktub qissa, monolog, psixologik qissa, urush qissa kabi ko'rinishlarga ega. Adabiy qahramonlarni yaratishda uslubning bevosita ta'siri mavjud bo'lib, realizm imkoniyatlaridan keng foydalanilmoqda. Ayniqsa ushbu jihat Erkin Azamning qissalarida Xurshid Do'stmuhammad qissalariga nisbatan aniqroq ko'rinadi. Erkin Azam ijodida ham, Xurshid Do'stmuhammad ijodida ham turli uslub yo'nalishlariga xos jihatlarni ko'rishimiz mumkin. Xurshid Do'stmuhammad o'z asarlariga yoshi, kasbkori, jamiyatdagi mavqeidan qat'iy nazar fikrlay oladigan kishilarni qahramon qilib tanlaydi. Uslub o'zlik deb bildirgan fikrlarimiz isboti o'laroq adib fikrlashni muhim hisoblaydi. Qolaversa, adib qissalarda modernistik uslub yo'nalishi ustuvorlik qiladi. Bu bevosita mustaqillik yillarida o'zbek adabiyotida yaratilgan keng imkoniyatlar bilan bog'liqdir. Natijada modernistik yo'nalish mustaqil yo'nalish darajasiga ko'tarildi. Bu haqda akademik Baxtiyor Nazarov quyidagicha fikrlarini bildiradi. So'nggi bosqich o'zbek adabiyotidagi bu izlanishlar muayyan yangilanish namunalaridir. Ular jahon adabiyotida sodir bo'lgan va bo'layotgan yangiliklarga hamohangdir. Shu ma'noda bunday yangiliklar Erkin Azam va Xurshid Do'stmuhammad ijodiga ta'sirini qissalaridagi badiiy nutq ko'rinishlarida kuzatishimiz mumkin. Bu esa nafaqat yozuvchi uslubini belgilab beradi, balki uning mahoratini ochib berishga xizmat qiladi. Erkin Azam va Xurshid Do'stmuhammad yaratgan qahramonlar sof o'zbekcha fikrlaydigan, so'zlaydigan kishilardir. Faqat Erkin Azam o'tkir kinoyadan foydalansa, Xurshid Do'stmuhammad unga nisbatan yengilroq kinoyani qo'llaydi. Yangicha ruh va mavzular inkos topgan qissachilik, adiblar yondashuvidagi uslublarning unda aks etishi, taraqqiyot pillaboyalari xususida bugun baholi qudrat mushohada yuritdik. Eshitirishimizda qimmatli mulohazalari bilan ishtirok etgan Farg'ona davlat universiteti o'qituvchisi, filologiya fanlari bo'yicha falsafa doktori Tabassum Mo'minovaga minnatdorlik bildirgan holda ilmiy va kasbiy faoliyatida muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling. Adabiyot gulshani.